Mana navbatdagi loy apparatimiz ham tayyor bo'ldi. Bu apparatimiz 6 talik qilindi. Размер lari kelsa, 38 ga 28, подъём 10. Ichi qalin нержавейка bilan jihozlangan. Краска qilishdan oldin постоянно moy tutamiz, чтобы краска yopishib qolmasligi uchun. Краска qilib, uni yana ishlatishdan oldin полный tozalanadi. Mana shunaqa ichlari, shunaqa глянцевый, оригинальный, toza нержавейка bilan qoplangan. Loy ushlamaydi hech qanaqa. Bu apparat bilan bir vaqtni o'zida ikki kishi ishlagan taqdirda ertadan kechgacha 2,5 mingtadan 3 mingtagacha chiqarsa bo'ladi. Apparatimiz, mana, o'zlari ko'rib turibsizlar, katta mashina, off-road balonlar bilan jihozlangan. Diametr почти 30 santimetr balonlarimiz. Kimda kimga mana shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana apparatni ikkinchisini balasi bemalol ishlatib ko'rsatyapti. Kimlardir qanday ishlatish qiyinmi, osonmi deganlar uchun mana ishlatib ko'rsatilyapti. Instagram, YouTube и Telegram kanalimiz Metal Master Jasur. Nomerimiz 97 141 89 99. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, Shahrisabz tumani. Apparatlar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Bu apparatlarni sizlar xohlagan o'lchamda qilib beraveramiz. Mana 3 talik, 6 talik, 9 talik, 12 talik. Mana shu unaqa размер dagilarni chiqarsa bo'ladi. A bundan kichikroqlarini 20 talik, 30 talik, 40 talik, 50 talikgacha qilib beraveramiz. Описание ga nomerlarimiz yozib qoldirilgan. И stanokni o'zida ham mana nomerlarimiz ko'rsatilgan.